Maktabga bu yildan boshlab mana bu telefon mumkin emas ekan va telefon tekshirishga endi ustozlarni ham, Milliy gvardiyani ham, завуч larni ham haqqi bor ekan, haqiqatdan ham. Deb mana shunaqangi xabarlarni eshitslaring barchasi yolg'on, do'stlar. Men hozir sizlarga maktabga taalluqli bo'lgan 21 ta, juda ham ko'p, nima mumkin, nima mumkin emas, mana shu qoidalarni aytaman, 21 ta qoidani. Sizlar bo'lsa, men sizlarga yaxshilik qilyapman, sizlar ham menga obunani bosib, sinfdoshlarga yuborib, ularning ota-onalari ham qolib ketmasin, barchaga yuborib, layk, kommentariy, obunani bosib qo'ying, do'stlar. Haqiqatda juda ham zo'r video bo'ladi. Hali hech kim 21 tani bittada qo'shib aytmagan. Maktabga telefonda olib borish mumkin ekan, faqat eshigidan kirganingizdan maktabda уже bu беззвук bo'lishi kerak ekanda, dars boshlanishidan oldin bu беззвук emas, даже o'chirilgan bo'lib, sumkangizni ichiga bo'lishi kerak ekan. Mana bu cho'ntakda turishi mumkin emas ekan. Telefoningizni tekshirishga olib qo'ygan taqdirda ham hech kimning haqqi yo'q ekan, Milliy gvardiyani, участковой ni, direktorni ham hech kim tekshirishga haqqi yo'q ekan. Maktabga soat taqib borish mumkin ekan. Maktabga kalta paypoq mumkin ekan. Yoqayaptimi? Obunani bosib qo'ying. O'g'il bolalar sochi maksimum 3 sm bo'lishi kerak ekan. Maksimum 3 dan baland bo'lma. Mana menikidek sochlar bo'lsa, чётко bo'lar ekan. Dars paytida telefondan foydalanish mumkin emas ekan. Boya aytganimdek, qizlarga tizzasidan baland yubka kiyish mumkin emas ekan. Soqol qo'yish o'g'il bolalarga mumkin emas ekan. Remontga, kitobga, hashar, pashar, balo battar pul yig'ish, xullas sizdan hech kim bir tiyin pul olishga haqqi yo'q ekan. Bu ham mumkin emas ekan. Qizlarga tirnoqlarini bo'yab kelishi mumkin emas ekan. Sababsiz dars qoldirish mumkin emas ekan, jarimasi bor. Ustozlar o'quvchilarni urishi mumkin emas, faqat mumkin emas bo'lib ketdimi? Mana mumkin emas, bu ham mumkin emas, sizlarga yoqyapti-ku. O'g'il bolalarning shim uzunligi to'piqdan pastda turishi kerak ekan. To'pig'ingiz ko'rinmaslik kerak ekan. Ko'ylakning faqat eng balandi ochiq turishi kerak ekan, tugmalaridan. Tushundilaringmi? Mana bu yergacha qadab oladi-ku bir xillar. Uni ham ochib qo'yib, qolganlari yopib turish kerak ekan. Mana yergacha, ko'krakkacha ochib olib, bunday qilib yurish balki chiroylidir, lekin mumkin emas ekan. Aha, tanaffus payti juda zarur bo'lib qolsa, ota-ona bilan yoki yaqin qarindoshlar bilan telefondan foydalanib gaplashib olish mumkin ekan. Misol uchun, juda zarurki, darsdan keyin men bobomlarnikiga, momamlarnikiga borishim kerak, aya deb aytib qo'yish kerak bo'lsa, mumkin ekan, faqat aldamanglar boshqa sabab bilan. Aha, krossovka mumkin ekan. Yoqdimi? Layk bosib, obunani bosib qo'ying. Qizlarga shim kiyish faqat qish faslida mumkin ekan. Kalta sumka, mana bunaqa ilib oladigan sumka bor-ku, mumkin ekan, faqat dars kitoblari, boyagi o'quv qurollari, daftarlar hammasi sig'sin. Oltita kitobim sig'madi, ustoz, sig'mayapti-da demang, bahona qilmang. Jarima parima bo'lib ketishi mumkin. Aha, qizlarga makiyaj qilsa bo'lar ekan, faqat juda ham yengil, juda chuqur makiyaj bo'ladi-ku, mumkin emas ekan. Ko'ylakni shimdan chiqarish, chiqarmaslik, chiqarish mumkin ekan, chunki kirgizib yurasan degan qonun qoida hech qayerda yozilmagan. Telefoningizni olib qo'yish, agar dars paytida foydalansangiz, ustoz yoki завуч lar mumkin ekan. Agar mana shu qoidalarni buzib qo'ysalaring, qancha jarima ota-onangizga? Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 47-moddasi, 47 deb ko'p eshitgansizlar, 47 bo'yicha 2 million so'mgacha jarima qo'llanishi mumkin. Mana bu mumkin, mumkin emas degan narsa hammasi 100% to'g'ri. Men professional yuristman. Yaqinlarga yuborib qo'yinglar, ota-onalarga obuna bo'lish ham esdan chiqmasin. Ustozlar sizlarga yomon bo'lsin demaydi, lekin mana shu narsalar sizlarni huquqlaringni himoya qiladigan narsalar.